Xullas kalom, aka ukalar, ko'rib turganlaringdek, mashinamiz yili 2016-yil, мокрый асфальт, идеальный состояние da. Xullas kalom, aka ukalar, ko'rib turganlaringdek, mashinamiz rangi мокрый асфальт, идеальный состояние da, holatchasi a'lo darajada turibdi. Kobalt diskachalar qo'yilgan, yappa yangi balonchalari bilan, orqa тонировка chalar mavjud. Medigar pulchalar ham mavjud. Salon qismiga keladigan bo'lsak, qarang, akma printlar qilingan, просто olasiz, mazza qilib minasiz, ko'z quvonadigan darajada. Salon qismi yaxshi holat turibdi. Unaqa ezilgan, nima emas, сиденье свежий turibdi. Original Pioneer magnitofonlar, konditsioner ham mavjud. 4-поколение gaz ham qo'yilgan, propan tabletkachalar bilan Mers deflektorlar. Olasiz, mazza qilib minasiz. 2016-yil mashina rostdan ham did bilan haydalgan mashina bo'lganligi. Xullas kalom, aka ukalar, mana shu yoqda lak qo'yganligi uchun именно mana shu yoqiga lak sepilgan bo'ldi. Mashina qolgan joylari идеальный состояние turibdi. Keling, ko'ring, tekshirib oling mashinani. Xudo xohlasa, yaxshi insonlarga aynan mana shu tochok nasib qiladi. Olasiz, mazza qilib minasiz, xudo xohlasa. Aka uka, opa singillarimizga ham именно mana shu mashinani tavsiya qilib qolamiz. Mejigar pultlari ham mavjud. Oling, mazza qilib mining. Xullas kalom, aka ukalar, faqat va faqat подписчик larim uchun aynan mana shu tochoqni 5150 dollar deb baholadik. Yana sunnatiga har doimgidek 50 dollar, agar siz подписчик im bo'lsangiz, 50 dollar o'tib beradigan joyi ham mavjud. Xohlang генеральный доверенность oling, xohlang оформить qilib oling. Aynan mana shu tochoqni. Moshina ayni damda ofisimiz oldida turibdi. Kelib ko'rsanglar bo'ladi. Pastda nomerini qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Sog' bo'lasizlar.